Bahtu saadet, kut bereke alıp gelsin. Barcha ezgü niyet ve maksatlarımız amalga oshsin. Ona vatanımız farovon bo'lib, jonajon yurtimiz obod bo'lsin. 2023 yıl Sirdaryo yili bo'lsin. 2023 yıl dünyada O'zbekiston yili bo'lsin. Navruz bayramingiz barchaga muborak bo'lsin. Rahmat. Aziz dostlar, mana shu fursatdan foydalanib kuni kecha mana shu butun O'zbek xalqiga bitta juda katta iftixor bergan bu ayniqsa mana shu prezidentimizning sport yo'nalishiga futbolga berilayotgan e'tibor hammamiz bu narsani biz ma'lum va mana shu joriy yilda mart oyida mamlakatimizda katta futbol bayram bo'lib o'tdi. Ya'ni yoshlar o'rtasidagi Osiyo chempionat bahslari bu tarixiy desa juda ham to'g'ri bo'ladi. Yurtimizda yuqori saviyada tashkil etildi va bu chempionatda mamlakatimiz yoshlari barcha raqiblari ustidan g'alaba qozonib, Osiyo chempioni degan sharafli nomga sazovor bo'lishdi. Albatta bu juda ulkan bir g'alaba, mana shu yoshlarimizning g'alabasi Navruz bayramiga katta tuqa bo'ldi desa ham to'g'ri bo'ladi. Biz uchun eng ahamiyatlisi O'zbekiston terma jamoasi tarkibida viloyatimizning umidli sportchisi, viloyatimiz faxri hisoblangan Sayxunobodlik Abbosbek Fayzullayev Osiyo futbol konfederatsiyasi tomonidan Osiyo chempionatining eng yaxshi futbolchisi deb topilgani bizga faxr va g'urur bag'ishladi. Albatta bunday farzandni tarbiyalagani uchun Abbosbekning ota-onasiga shaxsan o'zim va viloyat xalqi nomidan tashakkurimni bildiraman va ularni ota-onasini ruxsatlaring bilan davraga taklif qilamiz. Qodirov Sayidjon Fayzullayevich va Qodirova Gulchehra Haydarovna. Ochig'i farzandlariga endi sportchilarimizga prezidentimiz tomonidan juda ham bir katta e'tibor beriladi. Yana kelgusida o'ylaymizki, hali keyingi jahon chempionatlarida ham mana shu o'zbek o'g'lonlari, o'zbek yoshlarimiz jonajon vatanimizni bayrog'ini yuqori cho'qqilarga ko'tarishda albatta Abbosbekning hissasi albatta bo'ladi. Lekin shu bilan birgalikda men hali aytganimdek, birinchi o'rinda mana shunday farzandni tarbiyalagan sizlarga katta rahmat. Va shuni hisobga olib biz viloyat jamoatchilik kengashi nomidan o'ylab turib, sizlarni 2023 yilda mana shu aprel oyida umra safariga yo'llanma bilan berishdi. Qaror qabul qildik. Safarda bo'ladi, joyim bo'ldi. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Rahmat. Bayram muborak bo'lsin.